Abbos aka, ochaveraymi? Ochavering, usta bob, ochavering. Manikimi shu? Sizniki shu. Ha, ochaveraymi? Ochavering. Ha? Ey! Usta bob, mashinangiz mana tayyor. Yaxshi kunlarga mining. 100% egrida, Azamat. Man juda ham bugun xursandman, chunki bugun orzuyimdagi mashinani Samarqand Avtotex Xizmat avtosaloni sovg'a qilishdi. Samarqand Avtotex Xizmatiga minnatdorchilik bildiramiz komandamiz nomidan. Shu bizlarni ijodimizga befarq bo'lmasdan shunaqa bir katta shartnoma qildik. Hammalaringga rahmat. Avvalosi shu obunachilarimga eng katta rahmatimni aytmoqchiman. Chunki xalqimiz mani qo'llab-quvvatladinglar, shu darajaga erishdim. Sog'lik, salomatlik, tuman boylik. Endi nasib bo'lsa Tahoga harakat. Bu dunyoga ish tugamadi, biza bir dam olmadik-da, deb xato aytgan ekanman. Bizlarni ham dam olayotgan kunimiz kelar ekan. Ustachilik ishlari, ustachilik ishlari tugamaydi.